HR kursimiz sizga nima beradi va nega aynan bizni kursimizni tanlashingiz kerak? Hozir buni sizga sodda qilib tushuntirib beraman. Shu kunga qadar 200 nafardan oshiq o'quvchilarimiz HR kursimizni o'qib tamomlashdi va 95% o'quvchilarimiz biz orqali ish bilan ta'minlab, 5 milliondan 20 milliongacha daromad topishmoqda. Kursimiz HR sohasida 20 yildan oshiq tajribaga ega bo'lgan Kozimxon To'rayev tomonlaridan sodda va oson tilda tuzilgan. Kursimizda HRning barcha vazifalarini, xodimlar bilan to'g'ri ishlash, intervyuga tayyorlash va to'g'ri xodimlarni olishni o'rganasiz. Kurs faqat nazariyaga emas, to'laqonli amaliyotga ham qaratilingan. Yaxshi natija ko'rsatgan o'quvchilarimiz amaliyotga joylashtiriladi va O'zbekistonning barcha viloyatlarida ish bilan ta'minlaniladi. Kurs davomida networking qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz va mentorlarimiz barcha vazifalaringizni tekshirib, savollaringizga javob berib borishadi. Eng muhimi, o'quvchilarimiz har oyda bir marotaba Kozimxon To'rayev bilan uchrashib, barcha savollariga javob olishi mumkin va kursni muvaffaqiyatli tugatgan o'quvchilarimiz O'zbekistondagi eng yirik kompaniyalar tan olgan diplomlarga ega bo'ladi. Agar siz HR sohasini o'rganib, kelajakda kuchli start olishni istasangiz, bu kurs aynan siz uchun. HR kursini o'rganmoqchi bo'lsangiz, izohlarda plyus belgisini qoldiring.